سلام علیکم عزیزلر سیزلر بلن هر دویندی که دیگه از دون گیمز کانال بولد اگر کانالمز دیانگی بولد سنگیز پتفیس که وقت اون روشتی که مثلا باست پایشتون نتمین قانه بولمسا بز ویدیونو بوشلدیک Bugungi videoda keladigan bo'lsa, bugun yashiklar ochamiz. Bu yashik bir obunachimizniki. To'g'risini aytsam, bu meniki emas. Tag'in druzyatalab o'tirmanglar. Bu obunachimiz YouTube uchun shu yashiklarni ochib bering deb so'ragandi. Mayli deb olib qoldim. Qanaqa personajlar ochilgan ko'rib olinglar oldindan. Byron bor, Jenny bor, Daryl bor. Poco bor, Elmiro bor, Digest bor, Bull bor, Brock bor, Colt bor, Shelly bor. Tak, ochilmagan personaj Dinak, Boy, Tik, Bit, MS2, Pyre, Pim, BB, BM, Manny, Edgar, Griff, Grom, Mortis. Ancha personaj ochilmagan, bugun Bron Mifichski boys bersa yaxshiroq bo'ladi. Так, hozirda mayda yashikdan o'chib ko'rsak, nima deysizlar? Qani bo'lmasa boshladik. Birinchi mayda yashikni boshlayman. Uzr akalar, tamom, og'rigan. Shunda shuning uchun biroz gapira olmayman. Ketdi birinchi yashik. Bo'ladi. Ja, yaxshi ham narsa bergani yo'q. Mayda yashiklardan boshlab ochamiz. Keyin yana bir aksiya qilaman hozir. Etta turnir bo'ladi. Shuning uchun Telegram kanalimizga a'zo bo'ling. Telegram kanalimizni ofitsialda qoldiraman. Turnir qilmoqchiman 30 game'dan. Shuning uchun Telegram kanalimizga a'zo bo'lib qo'yinglar. Turnir nima bo'ladi? Hamma shartlar o'sha yerda bor. O'sha yerda tushuntirib o'tganman. A'zo bo'lib qo'yinglar degan umiddaman. Mayda yashiklarni birin-ketin ochib bormoqdamiz. Hozircha yaxshi sovg'a chiqqani yo'q nimagadir. To'xtanglar, qani bu personajni almashtirib buni qilsam ekan. Mayda yashik bor ekan ola. Nimagadir yaxshi unaqa bergani yo'q, ola biroq Mifichski narsa bergani yo'q. To'g'ri narsa bermadi. Bir yaxshi narsa ber, ginigalik qilmagin, iltimos. Katta yashikdan boshladik. Bo'ldi qani 3 ta. 2 1. Hali yonmadi. Bolsho yashik ketdi, bitta ochamiz. Omadsiz nimagadir bugun? Qandaydi? Bermayapti yaxshi narsa. Nimagadir Brushel Star ginigalik qilyapti hozir. Bron yonmadi akalar, shuncha yashik ochdik. Nima bunday bo'lyapti, hech tushunmadim. Akalar, mega yashik keldi. Podpiska va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yamiz. Shu videoga bitta dona like bosib qo'yamiz. Sizlardan hech nima ketmaydi. Shunga o'xshagan yana yangi kontentlar chiqaramiz. Bir dona like bosishni unutmanglar. Bo'ladi, normal. El primo, bo'ladi, kuchaytiradigan veropdi. Hech to'g'ri narsa bermayapti nimagadir. Mega yashik akalar. Bom, ko'proq versin da 7 tam 8 verdim. 1 2 3. Bom, 5 ta berdi, yomon emas. 4 ta, 3 ta imkoniyat qoldi. Ey, yaxshiroq narsa ber. Akala, yondi akala, yondi. Yondi mi, yonmadı mı? Yomanımçı yonmadı şekilde. Yok, yonmadı. Cinde kokşa fırsam bulu oturum mu akala? Buladı. Normal ne? Yok, unçamaz. Doğru neyse bergeni yok akala. Bitti mege yaşık oldu o kurda. Kuram kandıma bereken. Unchalik emas, nimagadir vashcha kinigalik qilib, 5 ta bergan edi o'zi normal. Yo, tez ochib tayyorlaganimiz uchunmi? Bilmadim. Bitta mega yashik qoldi.
Худо, бір нормальный нерсе бер, жүйе сегді. Олды да ух, имконат яқшы. Қана, бисмиллах. Яқшы нерсе берме опты. Йона қол. О, акала йонды. Нима берай ке, комментке сразу язап акала. Шу мына қылышымнан алды, видеоны көріштен алды, шу комментке нами чықшын язды акала. Йонды яшы көзі. Bir tane like bosuştu unutmayın la gel ha. Karayla yoğundu. O şey mi? Ya bismillah. Uuu General Gavs'te bir de. Uuu normalli normalli. Vuy. Mifik mi bu? Mifik'e kırada ha. Kela bu. Blasla mı? Kanı bir kol oynayıp Koreli kanı. Bu. Buram oynama gelmem bu personaj bulan. Manda yok. Yapıyor. Obunacımız çıktı akela bu personaj. Oğlum hayran oldum. Ben de çıkma kendime gelir. Hanım. Uy uruğunu normal leken leken. Ben de bro internet pas. Wi-Fi'den zor o zaman da. Şunun için. Kota'da akela. Maile niçio. Bu videonun oyun oluş için oynama geldim. Prosta tak. Uruğunu normal leken. Bu account'ı tağın 400 TL botırmaylar. Bu man account'ım emas. Kim man bilan oynamoqchi bo'lsa, agar komentda ID'sini qoldirsin, man albatta 400 TL man. Keyin bu videoda konkurs ketmoqda. Konkurs dem man. Konkursga o'xshagan narsa ketmoqda. Eng yaxshi koment yozgan insonga shu videoyimda 30 GM TL beraman. Uy, ey, bizga hujum bo'layotgan ekan, hayolim. Vay, akana o'lib qoldi. Gapim chala qop ketdi. Uy, old pirus berdi umuman. Eng yaxshi komment yozgan ko'nglimdan chiqqan birinchi odamga 30 gemdan tayla beraman. Ikki kishiga akala, bir kishiga emas, tag'in bir kishiga deb o'tirmanglar. Ikki kishiga tayla beraman. Shellini kuchaytiramiz. Bo'ladi. Hozircha ikkita personaj oldik. Akalar bu yomon natija emas. Juda yaxshi ham natija emas. Lekin manga chiqmagan personaj chiqdi akalar. Gap yo'q. Urona lekin vahshiy ekanda buni. Zo'r ekan lekin har tomonlama. Manga yo'qdi akalar. Sizlarga yo'qdim yo'qmi? Video shuni kommentga qoldiringlar akalar. Yo'qqan bo'lsa yo'qdi deb qo'yinglar. Yo'qdi, yo'qqan bo'lsa yo'qdi deydi. Yo'qmagan bo'lsa yo'q, uncha yo'qmadi deb qo'yinglar kommentga. Keyin eng yaxshi komment yozgan odamga 30 gemdan 2 kishiga tayla beraman. Shu taylaganimiz screenshotini Telegramdan tayla beraman. Yoki agar xohlasanglar, agar yo birun yaxshiroq account beraman sizlarga. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar. Kanalimga podpiska bo'lmaganlar podpiska taylab qo'yinglar. Hammaga rahmat, podpiska qilganlarga adushi xursandman akalar, sog' bo'lasizlar.